Ha, mana shuni ko'ringlarchi, mana shular ayollar kiyimlar, mana расцветка lari. Mana. O'sha oxirigacha ekan. Hozir narxlari bilan aytib o'tib ketaman. Narxlarni eshitib hayron qolasizlar. Materiallar qanaqa? Bambuk qilib ekan mana material. Размер ichi? 48 50. Размер lar 48 dan 50 gacha mana. Ko'ringlar. Пачка da 10 ta bo'ladi. Shuni eslab qo'yinglar, faqat пачка. Qo'qon yangi kiyim bozoridan пачка ga olasizlar оптом ga. Narxlari 45 ming so'mdan. 12 viloyatga o'sha chiqarib yuboraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 45 ming so'mdan atiga. Mana. Mana shu ko'rib turgan paypoqlaring 1500 so'mdan, mana ko'ringlar. 1500 so'mdan donasi. Bir пачка olsalaring 15 ming so'm bo'ladi. Ichida 10 ta. Donasi 1500 so'mdan tushadi. Ichida 10 tadan bo'ladi. Hammasi shunaqa mana bu tarafdagilar. Hozir birma-bir ko'rsataman mana shular. Hammasi 1500 so'mdan, mana ko'ringlar. Erkaklar paypoqlari ham mana 1500 so'mdan mana. Пачка da 10 tadan. Mana qorasi ham 1500 so'm, oqi ham 1500 so'mdan. Bir пачка bo'ladi 10 tasi. 15 ming so'm bo'ladi. Bular ham mana shunaqa mana bir пачка si 15 ming so'mdan. Mana. Bu ayollarki mana. 15 ming so'm bir пачка si. Ichida 10 ta. Donaga hisoblasangiz 1500 so'mdan mana. Qaranglar mana. Mana shulardan bor, bulardan bor mana детский. Bular ham 1500 so'mdan mana. Ichida 10 tadan 15 ming so'm bo'ladi bir пачка si mana. Ko'ringlar mana. Bular ham 1500 so'mdan mana erkaklar. Mana. HBmi bular materiali? Materiali HBmi? HB ekan mana. Materiallar HB 1500 so'mdan. Mana bular ham bunaqa ranglilari bor mana. Bir пачка olsalaring 15 ming so'm. Qarang arzonligini. Shu arzon, o'tayin albatta. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'sha 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Mana shu ko'rib turganlaring 45 ming so'mdan mana. Qaranglar. Har xil расцветка lari bor mana. 45 ming so'mdan atiga mana. Размер lar qanaqa bular? Pastel. Подростковый размер ekan. Materialichi? Materiallari Selim shtamplagan mana 45 ming so'mdan. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Доставка qilib beriladi. Bu taraflarda bor mana 30 ming so'mdan, ko'ringlar mana. Bitta olayotib hozir ko'rasizlar mana. Shortiga ham bor mana pastda. 30 ming so'mdan atiga mana. Boshqacha цвет lari ham bor mana. Bunaqa цвет lari bor. Bular ham mana tepa past. 30 ming so'mdan. Ha, har xil цвет lari bor mana. Ranglari. Hozir bitta olib ko'rsataman mana. 30 ming so'mdan. Shortigi bilan qarang, arzonligini. Тройка. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. 30 ming so'mdan atiga mana.